Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, Buxoro Chorva kanali obunachilari, bizani kuzatib boradigan aka ukalarimiz. Bugungi yangi partiya mollarimiz kelgan Buxoro tuman Tutqush qishlog'i Shamshodbekning mini fermalarida. Mana bo'g'ozlaridan kelgan jonivor, tirik, semental. 3 oylik, 4 oylik bo'g'oz chiqib qolishi mumkin. Mollarimiz shu ertalab kelgan, ozgina charchoqlari bor. Mana 6 oylik bo'g'oz jonivor. Xo'p, qisqacha narxlarini aytib o'tamiz. 29 million so'm 7 oylik bo'g'oz Eston. Xo'p, semental 3 oylik bo'g'oz 24 million so'm. Чёрный пёстра 5 oylikdan o'tgan bo'g'oz 25 million so'm, bo'ylari 1.20 plus atrofida. Ha, u qizilimiz bo'lsa 25 plus. Bu ham shu 25 plus bu yotgani. Xo'p. Бушовский порода 2 oylik bo'g'oz sotildi. Gibrid. Чёрный пёстр ga semental gibridimiz qisir jonivor 18,5 million so'm. Xo'p, semental yuzga yuzi jonivor. Bo'g'oz yetuk. 15 ta sutga garantiya bergan egasi, ikkinchi qoringa yetuk bo'g'oz, bo'ylari 1.30 atrofida. Mana jonivor, xaltalari ham lekin kelgan jonivor. Mana xaltalar. To'lib toshyapti. Narxi 37 million so'm, ozgina xayri bor. Tur, jonivor. Qora malika. Tur. Mana jonivor. Voy voy voy, yelinlarni qaranglar, aka ukalar, yelinlarni. Mana. Yelinlari ham zo'r yelinlab kelgan, yetuk narsa. Bo'ylari 1.23, 24 chiqadi. Yetuk 28 million so'm. Xo'p, 4 oylik bo'g'oz чёрный пёстр ga shved gibrid. Bo'ylari 1.30 atrofida. Xo'p, bu ham shu где-то 26 million so'm atrofida. Xo'p, gibrid. 7 oylik bo'g'oz, bo'ylari 1.30 atrofida. Bu ham shu 28, 27 atrofida chiqadi, xudo xohlasa. Xo'p, shved, sementalga shved gibrid. Bo'g'oz 4 oylikdan o'tgan bo'g'oz, narxi 26 million so'm. Aka ukalar, mana shu mollarimiz kelgan. Bu yerda bir ikkita buqalarimiz ham bor, semental buqalarimiz ham bor. Bemalol aloqaga chiqsalaringiz bo'ladi. Telefon raqam qoldiramiz. Mana akalar, bemalol.